O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki 2018-21-avgustdan boshlab valyuta operatsiyalari bo'yicha buxgalteriya hisobi, statistik va boshqa hisobotlarni yuritish, shuningdek, bojxona va boshqa majburiy to'lovlari uchun xorijiy valyutalarning so'mga nisbatan quyidagi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra, 1 AQSh dollari o'tgan haftadagi kursga nisbatan 13.59 so'mga qimmatlashgan va 1 dollar 7803.79 so'mga teng bo'lib turibdi. Yevro kursi esa 36.50 so'mga ko'tarilib, 1 yevro 8925.19 so'mni tashkil etmoqda. 1 rubl kursi 63 so'mga o'sib, 1 rubl kursi 115.70 so'mga yetgan. Ma'lumot uchun valyuta qiymatini belgilash chog'ida O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki mazkur valyutalarni ushbu qiymatda sotish yoki sotib olish majburiyatini olmagan.